ocharchilikka yuz tutayotgan G'azza aholisi uchun kichik bir umid darajasi. Bu odamlar bir necha kilogramm un uchun joni jahdi bilan harakat qilishmoqda. Ammo uni ham faqat omadi chopqilar olishi mumkin. Yegani va ichgani hech narsa yo'q. Bolalar o'lmoqda. Tayyoradan yordam uloqtirganda ola ta'sir yuz berib, odamlar halok bo'lishmoqda. Yevropa ittifoqi Isroilni ocharchilikka sababchi bo'lib va G'azani o'lim maydoniga aylantirganini aytadi. Urushdan oldin G'azza eng katta ochiq qamoqxona edi. Bugun u 10 minglab odamlar uchun eng katta ochiq qabristonga aylandi. Kecha bu qabriston hududida yana otishma ro'y berdi. Bu safar Al-Shifo G'azzaning eng katta kasalxonasida. Videolarga ko'ra, markaz yaradorlar bilan to'lib toshgan. Bu yer ko'plab boshpana izlovchilar uchun sarpanoh hisoblanadi. Isroil ordusi yana qaytib, Hamas jangarlari ovini davom ettirishlarini aytdi. Askarlar tunda nishonga olinganlarni da'vo qilib, o'q uzdilar. Shifokorlarning BBC'ga aytishicha, barq uzilgani sababli 3 bemor vafot etgan. Isroil dafo kuchlari shifo kasalxonasining cheklangan hududlarda diqqat bilan amaliyot o'tkazmoqda. Biz bilamizki, Hamasning yuqori martabali terrorchilari shifo kasalxonasi ichida qayta to'planishgan va u yerdan Isroilga qarshi hujumlarni boshqarish uchun foydalanmoqda. Isroil ordusi bundan avval ham bu yerga kelishgandi. Ular 4 oy avval Al-Shifo ostidagi tunnellarni namoyish qilishgandi. Ularning bu amali keng qoralandi. Mana endi 4-chi marotaba qaytishdi. Ya'ni bu g'alaba belgisi emas. Go'yana bir bor urushdan charchagan oilalar Al-Shifo atrofidagi hududni tark etishga majbur bo'lishdi. Biz uxlayotgan payt ular bombardimon qila boshlashdi. Uyimizni o'qqa tutdilar. Otishma bo'ldi. Keyin bizni tashqariga chiqarishdi. Ular erkaklarni yechintirib, tonglarga olib borishdi. G'azada hozir bomblar yoki ochlikdan qutulishning iloji yo'q. Dunyoning ko'z o'ngida ocharchilik yaqinlashmoqda.